Assalomu alaykum hammaga. Mana, ertalab boshlab olgan mebelimizni bitirib oldik. Ko'rishinglar mumkin. Kashmir 4 metr joyga tayyorlab berdik. Bo'yi 2,60. Ikkita chekasi ko'rpa taxlash uchun. Xuddi shunday katta joy tayyorlab berganmiz. Tagida polkalari bor. Xo'p. O'rtasi garderob. Ko'rishinglar mumkin. Mana bir tomon polka, bir tomon ikki qator iladigan, и tagiga yana bir qator polka. Xo'p, eshigi ichki tomoniga xuddi shunday mana farselli, аккуратный qilib turib oyna joylab berganmiz. Albatta garderob bor joyga oyna kerak. Xo'p. E'tibor uchun hammaga rahmat, bizni kuzatib boringlar. Videoni esa mebel qidirmoqchi bo'lgan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar. E'tibor uchun rahmat.